Jondordan gapiramiz. Bugun Jondor tumanidagi 2-maktabda 1-oktyabr ustoz va murabbiylar kuni munosabati bilan bayram tadbiri bo'lib o'tyapti. Biz ilm yo'lida zahmat chekib farzandlarimizga ilm berayotgan ustozlarimiz oldida bosh egamiz. Barchangizga bayramingiz muborak bo'lsin deymiz. Jondor tumanida yagona bo'lgan rus tili va o'zbek tillarida ta'lim jarayonlari olib boriladigan 2-o'rta maktabda ustozga ehtirom shiori ostida bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Tadbirda ustozlarga ehtirom, hurmat ko'rsatilib qadrlandilar. Nafaqaga chiqqan ustozlarni yo'qlab bordilar. Shu maktab farzandi kapitan Xoliqov Azizbekning onalari o'qituvchi Ismoil va Mahzuna opaga Qurolli Kuchlar yubiley qo'mitasi tomonidan Vatan himoyachisining onajonisiga ordeni topshirildi. Yurtimizga ilmli farzandlarni tarbiyalashda o'z hissasini qo'shib kelayotgan 2-maktab jamoasiga, zahmatkash ustozlariga, faol maktab rahbariyatining kelajakdagi ishlarida omad, muvaffaqiyat, ulkan zafarlar tilaymiz. Bayramingiz muborak bo'lsin aziz ustozlar. Yiqilsang qo'lingdan tutadi, sog'inib yo'lingni kutadi, duosi ko'klarga yetadi. Ustoz yaxshida, yaxshida, ustoz yaxshida. Avaylab tuzatar xatoni, tanitar senga keng dunyoni. Oftobdek issiqdir ruxsori, ustoz yaxshida, yaxshida, ustoz yaxshida. Onadek azizdir, otadek aziz, tanib bo'larmidi dunyoni usiz. Har qancha tursak ham xizmatida biz, ustoz yaxshida, ustoz yaxshida. Bir dunyo mehri bor bag'rida, ilmi jo'sh uradi qalbida, yashaydi qadrini kaftida, ustoz yaxshida. Olaylik mo'tabar duolarni, ko'rsatib shogirdlik vafolarni. Bizdan so'rasalar yaxshi deb kimni, ustoz yaxshida. Onadek azizdir, otadek aziz, tanib bo'larmidi dunyoni usiz. Har qancha tursak kam xizmatida biz, ustoz yaxshida, ustoz yaxshida.